Iltimos, bir stakan suv bersangiz. Daryoniki bo'lsin. Daryodanmi? Suvni tozalash kerak shekilli. Uni shlyuzga qo'yaymi? Suv biz uchun emas, u siz uchun. Tushunmayapman. Suvni ichishingiz kerak. Koli bakteriyasi borligi aniq. Dizenteriya va legionerlar bakteriyasi ham bor ekan. Barkli, suvni icha ko'rmang. Ularga nima dey? Kuting. Buni icholmayman. Nima uchun? Biz suvni ifloslanganidan xabardormiz va choralarni... Bu siyosatchini so'zlari. Unda safsatadan boshqa narsa yo'q. Javobni o'zingiz bering. Chunki biz ahmoqlik qildik. Haqiqat shu. Butun sayyora halokat yoqasida turibdi. Chunki oqibatlarini o'ylamadik. Ammo endi bilasiz. Ha, kompaniyalar daryo va okeanlarga zaharli suvlar quyishda davom etmoqda. Muammo shundaki, ularga shunday qilishga imkon beryapmiz. Uyda o'tirib telefonlarimizni titkilab, bu bizni muammoyimiz deymiz-u, lekin unday emas. Bu meni aybim, bu barchamizni aybimiz. Menimcha siz eng yaxshi insonsiz.